Assalomu alaykum, nima gap, tinchmi? Shamsiddin kanaliga xush kelibsiz. Bugungi video zo'r o'tadi. Kanalga xush kelibsiz. Shamsiddin kanaliga obuna bo'lmayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Qani bo'lmasam videoni boshladik. Qo'shnimiz yoniga borib kelaylikchi. Qishloq qilasizlar, meni uyim quruq. O'zimizda hamma narsa bor. Qani narsalarimiz yo'q ekan почти. Кирка, qilich va 5 ta o'zinglar bilasizlar. Kim bu? Kimdir taqillatyapti, hozir chiqamiz. Kim bu? Hozir. Hozir. Gapni eshitmaydimi bu? Obunachilar, nima bo'lyapti unga? Chiqyapman. Qoching. Shamsiddin, qandaysan? Yaxshimisan? Kir. Xush kelibsan. Kir. Tinchmi? Qara, men yangi uy sotib oldim. Qurishga yordam berasanmi narsalar? Ha, miyangga qo'tirib tushgan, qurishga yordam berasanmi? Ha. Davay. Bo'lmasam seni uyingni ko'rib chiqaylikchi. Uying qani? Yangi uyga ko'chmaysanmi? Yangi uy olmaysanmi? Sotilyapti ekan. Ha, bugun olaman. Qani? Xazinang qani? Oho. O'xshab ketibsan. Tegirmonning chalpalagi aylansin, aylansin. Bugun men yangi uy sotib oldim. Bezatish kerak. Просто o'zingga olib qo'y, kerak bo'ladi. Hozir. Mana yerda uy sotilarkan. Deydi senga yangi uy, zo'r uy, cho'tki uy olmaysanmi shuni? Bugun olaman. O. Hozir. To'xtab tur. Ha, senga. Nima u? Menga uning kerak emas, o'zimda bor. Menga bu kerak emas, o'zimga yangi kiyimlar oldim. Uyim kichkinalik qilinyapti shekilli, ha. Hozir. Stolcha kerak bizga, stolcha olamiz. Kiyimlarni manzara ustida yotibdi u. Chiroyli turibdi. Sastib. Obunachilar, videoni to'xtatib turdim. Endi hozir bizga bu kerak bo'ladi va bu. Hozircha shular kerak bo'ladi. Nimaga desalaring, Shamsiddin, keyin yordam ber. Bo'pti-san, men o'zim uyimni qurib turay. Pulni вообще qolmadi. Beraymi? Hazillashib qo'y. Mayli, mayli. Men ovqat bormi? Ovqat yo'q. Qoch. Qoch, qoch. Obunachilar, bular menga kamlik qiladi, o'shanga hozir. Olurmay narsalarni. Yo, ovqat qilyapman. Ovqat yo'q ekan. Voy. Voy, yerdan bosib ketibdi. Obunachilar, ketyapmiz, bo'ldi. Qoching. Yurdi. Men ketyapman o'rmonga, uyimga qarab o'tiringlar. Qulflab ketay. Chiq, chiq, chiq. Hech narsamga teginma, ha? Obunachilar, qaranglar, yozib olamiz hammasini. Qoching, karrangga. Screenshot qilib olaylik. Qani to'xtanglar, mana buni olib turaylik. Screenshot. Screenshot olib oldik. Endi qara, uyimga qarab o'tir, latta. Men bo'ldim. Ketdikmi? Hozir uxlab olay. Bo'ldi. Yangi o'sib chiqyapti. Ha. Tog'lar bu yoqda olmaymiz, nimaga desalaring, bu yoqda tekkaroqlarni olamiz. Zombi chiqib qolsa ham как раз. Ketdik, mana man. Mana men. Obunachilar, keyingi videoda zo'r video olaman. Kanalga o'tib like bosib qo'yinglar kanalga. Videoga. Kanalga like, obuna bo'lib qo'yinglar. Aziz. Mana men turpa. Og'zingga bitta zarba berdi. Uya! Hozir men uyga chiqay. Bor, yo'q, qolay. Ahmoq, nima urasan mani? Sizni qachon urdi? Qiyon qilib kim urdi? Tvar. Yo'qolay. Nima urdi siz? Man daraxt kerak menga. Siz nima meni urdingiz boya? Yaxshi siz. Yo'qolay. Men uyimga ketyapman. Bo'pti, men ketdim. Meni urmang boshqa. Men ketdim. Adashib qolsam. Ha do'stlar, hozir video yomon bo'lib ketdi. O'shanga kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, like bosinglar. Hammaga xayr.